Arsen Wenger Abduqodir Husanovga tan berdi. Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Yaqin daqiqalar ichida siz bilan Ekstra Sport kanali. Videolarimizga like bosib, bizni qo'llab-quvvatlayotgan barchaga rahmat. Aynan sizni qo'llab-quvvatlashlaringiz tufayli biz ishlashda davom etamiz. Demak, bugungi dasturimizni boshladim. Bugungi dasturimiz homiysi sizlarga katta bonuslarni taklif qilmoqda. Sport Plus promo kodi bilan ro'yxatdan o'tsangiz 3 million so'mgacha bonusni qo'lga kiritasiz. Hozirroq kommentariyadagi havola orqali ro'yxatdan o'ting va o'z bonusingizni qo'lga kiriting. Jahon futbolida chuqur iz qoldirgan taniqli murabbiy Arsen Wenger O'zbekiston milliy terma jamoasi va Manchester City himoyachisi Abduqodir Husanov haqida o'z fikrlarini bildirdi. Husanov kabi futbolchilar murabbiylarga juda yoqadi. Nega? Chunki ular hech qanday ortiqcha harakat qilmaydi va bor e'tiborni faqatgina himoyalanishga qaratadi. Abduqodir kelgandan beri APLda atigi 3 marta aldanib o'tilibdi. Bu uning o'yinga e'tibori va tartibini ko'rsatib beradi, deydi Arsenalda afsonaga aylangan Arsen Wenger. Arsen Wengerning bu fikrlariga Manchester Cityning dunyoga yolgan muxlislari o'z qarashlarini bildirib, muhokamani boshlab yubordi. Kanalimiz ushbu munosabatlarni o'zbekistonlik futbol ishqibozlari e'tiboriga havola etadi. Alagi Sonko Husanov jahonning eng zo'r himoyachisiga aylandi. Ezgi Ongayo Arsen Wengerning e'tirof etilishi o'zi katta gap va yutuq. Gezeni Madunda Abduqodir yosh va iqtidorli o'yinchi. Tom Wanay Wenger to'g'ri aytibdi. Emre Rafiku ajoyib futbolchi. Abu Ali Husanov haqiqiy qoya. Denno Dennis Husanov raqiblar kushandasi. Shadrak Ogimyo men aslida Liverpool muxlisiman, lekin Husanov haqiqiy talant ekanini tan olaman. Ello Bilivigi Husanov hozir himoyachilarning eng zo'ri. Va Kizombi Husanov Manchesterning faxriga aylanadi. Qadrli do'stlar, siz Arsen Wengerning fikrlariga qanday qaraysiz? Albatta fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Videoga like bosib ketishni unutmang. Kelasi dasturlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.